بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزيز <تصفحة> لر جمعة صحبة نماز حق دا بولد بو نماز گا لشمس بو arab tilida sola ya'ni yaxshilikka duo qilish degani lug'aviy ma'nosi shar'iy ma'nosi qiroat sajda rukuni o'z ichiga olgan ibodat bu namoz biz banda bo'lib ollohga qiladigan ibodatlarimiz ko'p ro'za tutamiz zakot beramiz hajga boramiz qurbonlik qilamiz zikr qilamiz ibodatlarning toji eng ulkani bu namoz ibodatlarning ro'yxatidagi birinchi o'rinda turadigan ibodat bu namoz shuning uchun azizlar bu namoz mo'minning hujjati mo'minligining allohga muqarrab banda ekanligining men sening suygan bandangman deya oladigan bandaning hujjati bu namoz bo'ladi Alloh taolo qur'oni karimda juda ko'p o'rinlarda mo'min bandalarni namozga buyuradi namoz musulmon odamning zimmasidagi farz amal bu nima uchun namoz o'qiymiz deganda endi namoz bir poklik namoz odamni ruhiyatini yengil qiladi degan ma'noda emas namozni biz farz deb qarashligimiz kerak bu bizni bandalik burchimiz ollohning bizning zimmamizdagi yuklagan farzi bandalik burchimiz deb bajaramiz va buning zamirida keyin hikmatlarni izlaymiz namozni fazilatlari undagi hikmatlar foydalar keyin namoyon bo'ladi biz namozni faqat uning fazilati uchun foydasi uchun sog'ligimiz uchun o'qisak u bandalik zimmamizdagi birinchi farzga bo'lgan e'tiborimiz chetda qoladi avvalambor namozga biz farz nazari bilan qaraylik bu mening bandalik burchim namoz mening hayotim namoz robbimning amri degan ma'noda biz namozni yaxshi ko'rishligimiz kerak payg'ambarimiz alayhissalom merojga chiqdilar besh mahal namoz farz bo'ldi ummatga bu hadyani olib keldilar jabroil alayhissalom kelib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ketma ket ikki kun keldilar birinchi kuni kelganlarida besh mahal namozni avvalgi vaqtida qanday o'qilish tartibotini ko'rsatib berdilar ikkinchi kuni kelganlarida namozni besh mahal namozni oxirgi vaqtda tugaydigan vaqtda besh mahal namozni qanday o'qishni ko'rsatib berdilar va shundan bizga ma'lum bo'ladiki jibril alayhissalom besh mahal namozning qachon boshlanishi va uning vaqtining yakunini rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ta'lim berib ketgan edi payg'ambarimiz alayhissalom merojni sog'inib qoldilar ulug' ehtiromni qalblari tusab qoldi va namoz o'qidilar namoz mo'minning meroji dedilar merojda qanaqa izzat ko'rdilar merojda dunyo oyoqlarini tagida qolib ketdi osmon sari ko'tarildilar ana yani o'sha merojning huzurini namozda topdilar namoz mo'minning meroji dedilar namozda biz yerdan uzilamiz namozda biz ollohga yaqinlashamiz namozda biz ollohga uning rahmatiga mag'firatiga avfiga jannatiga munosib banda bo'lishga erishadigan eng ulug' maqomimiz bu namoz bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda baqara surasida marhamat qiladi auzu billahi mina shaytonir rajim va aqiymu salata va atu zakat namozni qoim qiling zakotni bering namoz ushbu oyat bilan mo'minlarning zimmasiga farz alloh taolo amr siyg'asi bilan marhamat qilyapti yoki boshqa bir oyatda niso surasida marhamat qiladi auzu billahi mina shaytonir rajim faaqiymu solatnamozni to'kis ado eting albatta namoz mo'minlarga vaqtida farz qilingandir deb alloh taolo buni farz amal ekanligini bayon qilyapti namoz ko'zimning quvonchi deganlar payg'ambarimiz alayhissalom bu dunyodan ketar chog'larida eng muhim gaplarni tavsiya qilib aytadi boshladilar hazrati ali aytadilar rasululloh oxirgi lahzalarda lablari qimirlab lekin ovozlari eshitilmay qoldi men qulog'imni yaqinroq olib borib quloq tutsam payg'ambarimiz alayhissalom ketar chog'larida assola assola namoz namoz deb dunyoda oxirgi so'zlari namoz bo'ldi deydilar inson xayrlashayotganda de eng muhim so'zni aytadi payg'ambarimiz alayhissalom ummat bilan xayrlashayotgan chog'da bu dunyodan ketar chog'larida demak ummat uchun eng muhim bo'lgan namozni takrorlab rasulullohning oxirgi lafzlari namoz namoz degan kalimalar bo'ldi shuning uchun azizlar rasulullohni yaxshi ko'rgan ollohni suygan banda borki namozni ham yaxshi ko'radi ibodatni yaxshi ko'radi ibodatidan huzur topadi namoz bandaning darajatining darajotining izzatining oshishiga sabab bo'ladi azizlar albatta biz bilamizki namoz aymaduddin din assolah aymadud dinning ustuni bu namoz bugun mana shu yerda yig'ilishimizdan asosiy maqsad ikki rakat farz namozini o'qish asosiy farz shu o'zi bu suhbatlar bu keyingi ikkilamchi ishlar bugun biz namoz uchun keldik juma namozini farzini ado etish uchun keldik bizni bugun namoz jam qildi jumani ikki rakat farzini o'qish bizni jam qildi bilamizki namoz farz namozlar bor mana besh mahal namozimiz bizning gardanimizdagi bu farz namoz farzi ayin bu har bir banda bajaradigan farz farzi kifoya bor masalan janoza namozi bizni oilamizdan kimdir borib qo'ysa boshqalarning zimmasidan soit bo'ladi vojib namozlar bor masalan ikki hayit namozi vojib qufton namozidagi vitr namozi vojib bu vojib namozlar sunnat namozlari bor hmm? bomdodda sunnati bor sunnati muakkada bor ya'ni bomdodning sunnati sunnati muakkada bo'ladi payg'ambarimiz alayhissalom safarda ham hazarda ham muhimlikda ham bu sunnatni tark etmaganlar yoki nafl namozlar bor boshqa namozlar hammasi naflga kiradi mo'min odam musulmon odam namozga shoshiladi namozga harakat qiladi mana namoz o'qib yuribsizlar hozir peshinni o'qidinglar endi asrni tashvishi bilan yuradida boradigan joyini ham birov bilan uchrashsa ham a ha? ishini ham yo'lini ham safarini ham namozga moslashtirishga harakat qiladi bu nechog'lik bir baxt biz har bir qiladigan ishimizni tadbirimizni namozga to'g'irlab namozga halol bo'lmaydigan qilib safarimizni ham qayerda to'xtaymiz o'sha namoz o'qiladigan qulay joyni topib Fazilet, Azizler, avala, namaz, bu katta bir saodat alloh taolo mana shunday bir fazilat hammamizdan bizni zavqqa to'ldirishligini o'zi nasib aylasin azizlar namozni fazilatlari avvalo namoz olloh bilan bog'lanishlikning eng ulug' yo'li bu namoz namozni biz ota kabi tushunaylik masalan biz otamiz qolib boshqalarga yaxshilik qilib ko'mak berib yursak ota esimizga kelmasa qolganlarga qilgan yaxshiligimiz o'rniga tushadimi namoz ham xuddi shunday ibodatlarning otasi bu namoz namozga beparvo bo'lib boshqa ishga rag'bat qilsak o'rniga tushadimi namozga palvon bo'ling namozni yaxshi ko'ring namoz ba'zi bir odamlar aytadiki uxlab qolaman deydi namozni yaxshi ko'rgan odam uxlab qolmaydi ko'ziga uyqu kelmaydi namoz olloh bilan bog'lanishlikning eng go'zal ko'rinishi bu namoz chunki yolg'iz qolib bandaligimizni eng past ko'rinishi bo'lgan boshimizni yerga qo'yib sajda qilamiz qulligimizni esimizga isim, olamiz namozning fazilati jamiyatga keltiradigan foydasi beqiyos namozxon odam tartibli odam bo'ladi namoz o'qigan odam jamoat tartibiga e'tibor beradi odamlar bilan birgalashib jamoatda namoz o'qib odamlar bilan so'rashadi jamiyatda namozxon odamning o'rni yaxshi bo'ladi namozxon odam jamiyatda hurmat topadi ibodatli odam uning tartiboti odobi axloqi o'zgalardan farqli bo'ladi namoz bu bo poklik ramzi namoz o'qib yurgan odam kun bo'yi tahoratda yurishga harakat qiladi to'g'rimi hali namoz vaqti kirgani yo'q baribir tahorati bo'ladi namoz o'qib yurgan odamning kiyimi pok bo'ladi namoz o'qib yurgan odam badanini doim pok ushlaydi namoz o'qib yurgan odam uyini ham pokiza ushlashga harakat qiladi namoz insonni har jihatdan ham ma'naviy yoki moddiy jihatdan ham poklanishga da'vat etadigan eng go'zal fazilat bu namoz payg'ambarimiz alayhissalomdan marhamat bo'ladi ibn mojja rivoyati bilan rasul akram alayhissalom aytadilar biror bir banda alloh taologa sajda qiladigan bo'lsa alloh taolo o'sha sajdasi tufayli bir yaxshilikni yozadi bir yomonligini o'chiradi bir darajotini yuksak qiladi shuning uchun ham sajdani ko'paytiringlar deb rasululloh marhamat qildilar azizlar namoz bizni xatoyimizni yuvadi izzatimizni oshiradi darajotimizni yuksaltiradi boshqa hadisda rasuli akram alayhissalom marhamat qiladilar birortangiz eshigi oldidan ariq oqib o'tsa o'sha odam shu ariqda kunda besh mahal cho'milsa uning tanasida biror bir changi g'ubor qoladimi dedilar shunda sahobiylar yo'q yo rasulalloh unda hech qanday changi g'ubor qolmaydi deyishdi payg'ambarimiz alayhissalom unda besh mahal namoz ham xuddi shunday alloh taolo u bilan bandaning gunohlarini ketkazadi unda gunohning asari qolmaydi dedilar muttafaqun alayh besh mahal namoz o'qib yurgan banda kabira gunohlardan tiyilgan bo'lsa katta gunohlar sa'ira kichik gunohlarga mana shu besh mahal namoz kaforat bo'ladi besh mahal namoz har namoz o'zidan keyingi namozga qadar juma an, jumaga qadar gunohlariga kaforat bo'ladi bandamiz bilib bilmasdan qilgan xatolarimiz bor nuqsonlarimiz bor ana o'sha namozlarimiz kaforat bo'ladi modomiki banda katta gunohlardan tiyilgan bo'lsa o'ylaymanki alhamdulillah ibodat qilib yurgan namoz o'qib yurgan sajda qilgan odam kabira gunohni qilmaydi kabira gunoh endi bilasizlar odam o'ldirish aroq ichish ota onaga oq bo'lish bular katta gunohlar ibodat qilgan odam bunaqa ishlarni qilmaydi o'g'irlik qiladimi namoz o'qigan odam namoz o'qigan odam ota onasiga tik qaraydimi namoz o'qigan odam birovni g'iybat qiladimi katta gunohlardan tiyilgan bo'lsa mana shu ibodatimiz azizlar saxira gunohlarimizga inshaalloh kaforat bo'ladi azizlar qiyomatda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar qiyomatda banda amallari ichidagi eng birinchi bo'lib hisob qilinadigan amal namoz agar namozi to'g'ri ado etilgan bo'lsa aniqki yutuqqa erishibdi najot topibdi agar namozi yaroqsiz bo'lsa shubhasiz u noumud bo'libdi yutqazibdi deb marhamat qilganlar bandani birinchi bo'lib ko'riladigan amali hisobga tutiladigan u namozi bo'ladi namozimiz to'liq bo'lsa boshqa amallarimizda kamchilik bo'lsada olloh kechiradi namoz mukammal bo'lmasa namoz yaroqsiz bo'lsa olloh boshqa to'liq amallarimizga qaramaydi shuning uchun namozga rag'bat qilaylik namozni vaqtiga namozni mukammal ado etishimizga o'sha ustozlar solihlar o'rgatganidek namoz o'qishga albatta azizlar rag'bat qilishligimiz kerak namoz allohni bandalar uchun joriy etgan eng ulug' ibodati bu namoz hamma ibodatlar darajot banda uchun izzat lekin bu amallar ichidagi eng ulug' amal bu namoz namozdan ulug' amal yo'q endi aytishinglar mumkin masalan ba'zi bir namozxonlar bir noloyiq ishni qilishi mumkin to'g'ri namozxon degani bu farishta degani emas namoz o'qib ham noloyiq ish qilishi mumkin endi bu yerda bu o'zining shaxsiy aybi musulmonlik aybi emas namozxonlik aybi emas u odamning o'zining aybi chunki namozxon bo'lib yurish bunday noloyiq ishlarga chorlamaydi namoz insonni yaxshilikka chorlaydi haqiqiy mo'minlik martabasini ko'rsatib beradigan ibodat bu namoz payg'ambarimiz alayhissalom imomi ahmad rivoyati bilan marhamat qiladilar to'g'ri yo'lda bo'linglar istiqomatda bo'linglar shundan najot topasizlar va bilinglarki amallaringiz ichida eng yaxshisi namoz tahoratga ham faqatgina mo'min kishi bardavom bo'ladi deb marhamat qilyaptilar namozga bardavom bo'lishligimiz doim tahoratli yurishlik mo'min kishining fazilati ekanligini marhamat qilyaptilar payg'ambarimiz alayhissalomning ba'zi bir sahobiylarini jannatga jannatiy ekanligi ularni jannatda rasululloh oyoq ovozlarini eshitdim deganlarida de, nima fazilat bor sizda de deganda de, doimiy tahoratda yurishlarini marhamat qilganlar buni kim qila oladi namoz o'qiydigan odam doim tahoratda yuradi kiyimini pok tutadi joyini pok tutadi o'zini pokiza saqlashga harakat qiladi namoz insonni ruhiyatini poklaydi insonni jismi uchun ham ruhi uchun ham shifo namozni foydalari payg'ambar alayhissalom imomi ahmad rivoyati bilan assola shifo dedilar namoz shifo deganlar namoz o'qigan odam o'zi sokin bo'ladi hamma narsa ollohdan ekanligiga iqror bo'ladi biz behudaga o'zimizni siqamiz to'g'rimi kuyunamiz aslida ibodat qilgan odam hamma narsadan alloh taolodan ekanligini anglab yetadi alloh taologa munojat qiladi dodlaydi mazlum odamni indamasdan ketishidan qo'rqaylik u uyiga borib qurolini ishga soladi u yiqilib tahorat olib sajda qilib peshonasini yerga qo'yib ollohga arz qiladi sajda holida ollohga arz qiladi jabr ko'rgan zulm ko'rgan odamni indamasdan ketishidan qo'rqaylik u ollohga arz qiladi namozga rag'bat qiladi sajda qiladi qiblaga yuzlanadi sajdasida allohga arz qiladi namoz insonni ruhan tetik bo'lishiga darajotining yuksalishiga sabab bo'ladi namoz o'qib yurgan odam jannatiy ekanligining belgisi bo'ladi siz ollohni baytiga kelib a azizlar ollohning baytidan kelib mo'minlar safidan joy olib o'tiribsiz bu degani jannatiylar safidan joy beraman degani olloh ibodatiga loyiq ko'rdimi jannatimga loyiq bu bandam degani bu namoz o'qib yurishligimizni o'zi jannatiy inson ekanligini eng oliy ko'rinishi bu mana shu namoz bo'ladi rasuli akram alayhissalom imomi molik rivoyati bilan marhamat qiladilar alloh taolo bandalariga farz qilgan besh mahal namozini kim ado etsa va e'tiborsizlik bilan ulardan birortasini zoyi qilmasa u uchun alloh taolo huzurida o'sha bandani jannatga kirgizishga ahd bor va'da bor kim bularni qilmasa u uchun alloh taoloning huzurida ahd bo'lmaydi unga jannatga kiritish lozimligi borasida va'da yo'q boshqa hamma ishni do'ndirib tashlagan bo'lsada lekin namozda qoim bo'lmagan bo'lsa, bolsa unga ahd yo'q xohlasa u bandani azoblaydi xohlasa jannatga kirgizadi lekin doim ibodatini qilib namozini tashlamagan banda uchun jannatga olloh o'shal bandani kiritishiga ahd bor va'da bor biz inshaalloh shundan umidvormiz namozning fazilatlaridan yana biri azizlar alloh taolo namoz o'quvchiga o'zining avfini rahmatini marhamat qiladi sarvari koinot imomi buxoriy rivoyati bilan aytadilar kimki xotirjamlik va taskin qalb ila ikki rakat namoz o'qisa uning oldingi gunohlari avf etiladi deb marhamat qildilar ibodatimiz bizni xatolarimizni kechirilishiga sabab bo'ladi boshqa bir hadisda rasululloh aytadilar namozning ilk vaqti ollohning roziligi namoz vaqtining o'rtasi ollohning rahmati namoz vaqtining oxirgi muddati ollohning aufidir deb sarvari koinot marhamat qilyaptilar biz ibodat qilish mobaynida Allohning rizoligini topamiz Allohning rahmatiga sazovor bo'lamiz avfidan umidvor bo'lamiz azizlar namoz o'qib yurgan odamni farishtasi bo'ladi buni payqaysiz ibodatli odam bilan ibodatsiz odamni chehrasida o'zi farq bo'ladi o'sha farishta unga munavvarlikni beradi chehrasida bir siymosidan nur bo'ladi sarvari koinot imomi buxoriy rivoyati bilan marhamat qiladilar agar sizlardan birortangiz namozda qoim bo'lsa va uni hali namozi ushlab turgan bo'lsa ya'ni namoz o'qib turgan bo'lsa farishtalar olloh uning gunohini kechirgin unga rahm qilgin deb u namoz o'qib turgan holida farishtalar uning haqqiga duoda bo'lib turadi bu narsa u odam toki namozidan turib ketmagunicha yoki namozdan boshqa bir ishga kirishmagunicha davom etadi deb marhamat qildilar biz toki namozda ekanmiz namozxon odamni farishta duo qiladi bizning gunohimizni so'raydi bizning haqqimizga inshaalloh alloh taolodan shafqat so'raydi namoz o'qiyapmizmi ulug'larimizni ham namoz o'qishini o'rganaylik hazrati abu bakr qachon namozga tursalar o'zlarini yig'idan tiyib turolmasdilar biror bir namozni yig'lamasdan o'qimasdilar hazrati ali namozga turganlarida peshonalaridan ter chiqib ketardi bir marta namozda u kishini ari chaqib oldi hattoki namozda arini chaqqanligi va uni azobini bilmadilar abdulloh ibn zubayr namozda tursalar daraxtning shoxi kabi engayib qolardilar sajdaga borganlarida shunchalar ko'p sajda qilardilarki u kishini sajda hollarida bir yog'ochmikan deb qushlar kelib qo'nishardi ibn zubayr kabatullohni hatimning ichida namoz o'qib turgan chog'larida tepadan kaba devoridan bir tosh bir parchasi tushib ketdi u kishining ketagiga etaklariga ilinib etaklarini yirtib tushdi namozdan keyin shuni payqab qoldilar namoz o'qib turganlarida shuni payqamadilar chunki ular namozda rasululloh xuddiki merojga ko'tarilganlari sari ular namozda ko'tarilib ketishardi ular namozda jannatda yurishardi sirotda yurishardi allohning huzurida ulug' darajalarni ular namozda tuyishardi qozi shurayx bir kuni namozda o'tirib mehrobda turganlarida yelkalari qimirlab ketdi yonidagi odam turtib qo'ydi u kishi namozni tugatgach yonidagi sheriklariga qaradilar u odam aytdiki hazrat mudrab qoldingiz shunga uyg'otgandek bo'ldim deganda yo'q siz menga halol berdingiz ko'prikdan o'tayotgandim oyog'im toyib ketdi dedilar ular namozda turgan hollarida jism yerda qolib namoz ularni sirot ko'prigiga olib borgan sirot ko'prigidan o'tayotganda oyog'im toyib ketdi dedilar qosim ibn muhammad aytadilar har kuni ertalab oysha onamni huzurlariga salomga borardim bir kuni odatdagidek onamizni huzurlariga salom berish uchun huzurlariga kirdim onamiz zuho namozini o'qiyotgan edilar va tur surasini yigirma yettinchi oyati azu billahi mina shaytonir rajimvaqazbi samum mana olloh bizga marhamat ko'rsatdi va bizlarni samum azobidan saqladi degan oyatni takror takror o'qib yig'lardilar o'sha oyatni ko'p takrorlaganlaridan cho'zilib ketdi bu hol onamizni poylash menga malollikni keltirdi u kishi hamon o'sha oyatni takror o'qib yig'lardilar men hali tugatmasalar kerak deb bozorga ketdim ishlarimni bitirib keldim hojatlarimni tugatib onamizni huzurlariga kelib endi ziyorat qilarman endi fursat bo'ldi desam oysha onamiz hali hamon o'sha oyatni o'qib takror namozni hali tugatmagan hollarida yig'layotgan edilar deb marhamat qiladilar habib ibn sobit uzoq sajda qilganlaridan odamlar u kishini sajda honda joni chiqib ketdimi deb kelib turtib qo'yishardi ambas ibn uqba sajdada de, taxtadek qotib qolganlaridan chumchuqlar hayvonlar kelib bemalol u kishini ustiga qo'nib u kishiga suykalib hayvonlar u kishini inson deb o'ylamagan ekan hayvonlar shu darajada sajdada ko'p qolib ketardilar abu ishoq sabiiy aytadilar namoz menga og'irlik qila boshladi ya'ni yoshim keksayib zaiflashib qoldim kuchim ketib qolgan edi bugun namozga turib baqara bilan oli imronnigina o'qiy oldim xolos deydilar ularni kuchi ketib qolganda shuncha namoz o'qigan ekan zaiflashib qoldim baqara bilan oliy imronni o'qidim xolos degan ekanlar bir namozda baqarani o'zi ikki yarim pora bo'ladi imomi abu hanifa ko'p namoz o'qiganlaridan u kishini nomlari qoziq degan nom chiqib ketgan shu qoziqqa o'xshab qiyomda turaverganlarda hamma ulug'lar eng go'zal fazilatlari ibratli jihatlari ular namozda mumtoz bo'lgan qolgani keyin bo'ladi u odob axloq insoniylik u keyin bo'ladi namozi chiroyli bo'lgan odamni boshqa amali ham chiroyli bo'ladi namozi mukammal chiroyli bo'lmagan odamni boshqa amali ham mukammal bo'lmaydi xolidi amir aytadilar musirni ko'rdim qarasam uning peshonasidagi sajda echkining tizzasiga o'xshab ketgan edi sajdaning asaridan sajdaning ko'pligidan peshonalari qavarib ketgan edi bizga o'xshab yaxshi gilmalalarda gilamlarda ular sajda qilmagan ular bo'yralarda sajda qilishgan ular yerlarga sajda qilishgan sajdaning ko'pligidan hazratni peshonalari qavarib ketgan edi deydilar ibn rah aytadilar men haromda imom savriyni ko'rdim shom namozini o'qib bo'lganlaridan keyin namoz o'qidilar yana sajda qildilar xufton namozi aytilguniga qadar ya'ni azoni aytilguniga qadar boshlarini sajdadan ko'tarmadilar qariyb bir soatdan ko'proq muddat sajdada qolib ketdi deydilar husayn ibn ali roziyallohu anhu uylarida namoz o'qiyotgandilar uylariga o't tushdi olov tushdi qo'ni qo'shnilar xabar topib hammalari yig'ilib kelib jamlanib olovni o'chirib olishdi uyga kirishsa u kishi namoz o'qiyotgan ekanlar hazrat uyingizni bir cheti yonib ketdi biz ko'plashib olovni o'chirdik deganlarida de, husayn ibn ali meni o'zim olovni ichida edim degan ekanlar ya'ni namoz o'qib turganlarida o'zlarini do'zaxda his qilib uylarining bir cheti yonib ketganini payqamagan ekanlar ulug'lar mana shunday ibodat qilishdi azizlar namozimizni chiroyli o'qishga harakat qilaylik namozimizni saqlashga ko'rkam bo'lishga qabul bo'ladigan darajada hushu bilan o'qishga harakat qilaylik duo qilaylik parvardigor duolarimizni qabul et xatolarimiz gunohlarimizni kechir yaxshiliklarimizni oshirgin umrimizni poyoniga qadar sajda bilan o'zingga ibodat bilan yorug' yuz bilan hayot ko'rishligimizni o'zing barchamizga nasib et Allohumma ala Muhammad va ala alihi va ashabihi bi rahmatika ya abiiyarhmarohi